Oh, marojniy-ku. Marojniy emas, muzqaymoq bu. Ha, muzqaymoq. Ha, mana shu muzqaymoq yegani boraylik. Shoh aka bundoq odam bo'lib hadeb yog'li ovqatli yeyverish jonga tegdi-da, kulli isib ketdi. Muzqaymoq boramiz. Samarqand darvozasida akam zo'r joy ochganlar. U yaqin ochilish bo'ldi. Bir hafta oldin shaqqa boramiz. Yaxshi. Eringlar kakras. Biqin. Muzqaymoq yegani boramiz, akalar. Samarqand darvozasida ochilgan Uzmuz degan joyga keldik. Tashqarida ham, ichkarida ham o'tiradigan joylari bor ekan. Xolasanglar olib ketishga ham hisob berishadi. Muzqaymoqning narxlari qimmatmasa, qaranglar, kilola bosanglar ham bo'lar ekan. Kilosi 100 ming ekan. Har juma kuni 50 mingdan sotishar ekan kilosini. Ichkarini ko'ryapsizlar, akalar, hamma yoq ozodi, top-toza. Bo'ladi. Keyin kakaodan. Nima? Mana kakao. Kerak emas, siz nima qilasiz? Bunaqa narsalarni men undan hisob beraman sizdan ko'ra. Bo'ldi, shoki unaqa ko'p yemang, tomog'i og'rib qoladi. Tomog'i og'risa, men dorini ichaman. U dorini ichib bo'lmaydi, jinnimisiz? Mana bu sotilayotgan kasalliklarni o'qisangiz, shunaqa dorilarga ishonmaydigan bo'lasiz. Tomoq og'riganda qo'y yog'i surib qo'yish kerak. Manzilni tushuntiraman, Oqtepa kurudan kevrishinglarda o'ng qo'lda keladi. Yo anaqaga ketirish, Chorsiga ketirish. Kevrasizlar, xudo xolasa uyaltirib qo'yishmaydi, chiroyli kutyapti. Men ko'raman. Bo'pti akalar, joninglar sog' bo'lsin, Xudo hammamizning ishimizni rivojini bersin. Sog' bo'ling.